Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Farg'ona mashina bozoridan Hyundai Porter, Kia Bongo avtomobillarini syomka qilyapmiz. Ikkinchi qismini yonimda turgan avtomobil kaparaylisi. Albatta undan tashqari boshqa avtomobillar ham bo'ladi. Like bosib, kanalga obuna qo'ysalaring, sizniki mashina? Mashina ukamizdan ekan. O'yin ketyapti, ya'ni kanalimizda, ya'ni Kia Bongo avtomobili qo'yilgan, undan tashqari 30 ta Bluetooth'lar qo'yilgan. Albatta ma'lumotini kanalda video qo'yilgan, o'shandan olishingiz mumkin. Qo'ng'iroq qilishlaring ham mumkin, ya'ni telefon nomerlarimiz yozilgan. Xo'p, videorolikni boshladik unda. 2014-yil Hyundai Porter avtomobili. Qancha yurgan? Bu 258 000. 258 000 yurgan, kapalakli. Bu regulovkalimi, rushli? Ha, bu nima boshqarilar ekan-a? Chetdan ochiladi. Chetdan yopiladi, to'kili. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi bor endi, yetmadi bor. Kraska bor, yetib edi-da. Bir ishlatib ko'ringchi buni, pastga tepaga qilib ko'ringchi, ishlaydimi o'zi bu? Ha, bo'ldi, ishlaydigan-a. O'ta tez u, ha? Bo'ldi. Nechta tonnalik bu? 1 tonnalik, ha? 1 tonnalik. Bu yog'i ham ochilaveradi, borti ham. Zapaska balonlar bor. Xo'p. Kojinning orqasida joyi bor. Undan tashqari rulga qilib qo'yilgan joyi bor. Sidinalar qizida, Bakoy qizida 30, ya'ni 33 talik ekan, ya'ni sinib pechkasi, magnitofonlari bor. 33 talik motorda. Metan 33 talik motorga metan qo'yilgan-a. Qancha yuryapti bunda aka? Bunda Ha. Qolgan ma'lumotni dadangiz olishaveradi. Ey, bu yo'q mashinani. Ey, bu yo'q mashinani. Rasvot qilmaydi. Oladi, faqat minadi. Motor, mos karobkalardan ovoz chiqmaydimi? Charr degan ovozlar chiqmaydimi? G'arillagan. Hech narsa bo'lmaydi. Kraskasi? Yo'q. Kraska yo'qmi? Yo'q, kraska bor, yetadi. Kaltak yo'q. Ha, kaltak umuman yemagan. Xo'p, nech pul so'rayapsiz? 15 ming. 15 ming o'tib berasiz. 2014 ga 15 so'rayapsizlar. Nech pul qilgan o'zi bozor? Bozor hali qilishgan yo'q. Birinchi chiqishmi bu? Yo, yo, chiqdi. Nima? O'tgan bozor 13 ming qilishgan. 13 ming qilishgan-a? Qolgan ma'lumotni dadangiz o'zidan oladi. Variantini qilib beraman aka? So'ragan. Ha, varianti bor deilgan-a? Nechta pul bo'lsa variant qilib beradi? Endi aniqini bilaman. Ha, aniqini bilmaysiz, lekin variant bo'lsa, varianti bor. Mashina bo'lsa bartirgan bo'laveradi. Gaplashilaveradi. Gaplashilaveradi. Telefon nomeringiz? 99lik. 997. 98 62 aloqaga chiqaveradi. Xudo xolasa mashina uyaltirmaydi. Generalning bo'laveradi dokumentda. O'zlaring nomlaringdan mashina xil? Mashina 60. Ha, generalning dasilar-a? Xo'p, bozorlar ham bersin. Ko'k teli necha? 2007-yil Hyundai Porter avtomobili, metallari bor ekan unda ham, ha? Zapas, Asterix motor bu ham, ha? Zapaska balon yo'q. Zapaska balon? Yo'q ekan. Zapaskasi yo'q. Balonni Ha, qo'shib berilaveradi. Chexollar yangi bo'lgan. Qancha yurgan bu? Orqasida joylari bor. Ajabim, uzilib qolgan. Ha, uzilib qolgan, ha? Ha, uzilib. Ko'rsatmaydi mi yerdan, ha? Yo'q, yo'q. Ondan unaqasi turibdi xolos. Error chiqib qolaveradi. Error o'qmayapti ekan-da o'sha. Roldrag lukka qilgan joyi. Ha, undan tashqari Bakoy qizitgan, ya'ni sinib pechkasi, magnitofonlari bor. Bari bor. Ey, bu bitta o'sha yerda. Uzilib qolgan. Chexollar ham yangi bo'lgan ekan-a? Kraska qanaqa bunda? Kraska endi. Kosmetika bo'lganmi? Kosmetika bo'lgan, keyin hali. Asli jetilgan. Ha. Nima bo'lganda aka? Shuni netgan joylari kraska o'xshatib chiqmagan. Ha, yuk tashilingan joylar, ha? Kalta yemagan bu, ha? Keltagi yo'q, toza mashina. Kecha bilinib qolgan joylari bor. Metlarimi? Ha, o'sha kraskaga o'xshaydi. Ya, bu shilmagan ekan-da, просто ustidan yurgizib qo'yilgan ekan-da. Kalta yo'q. Keltagi yo'q deyapsiz. Balonlari ham yaxshi, yangi balon. Balonlari nisbatan yaxshi, ha? 100 talikdan 2 tami? Ha, 100 talik. 2 100 talik metan balonmi? Tenti bormi buning? Tenti yo'q, asl holatda. Shu holatda ruxsat bor lekin, ha? Ruxsat bor. Tenti ruxsati bor. Starex motormi bu? Starex motor. Propan yo'q buni? Yo'q. Faqat metan. Uzunligi 285, 1 tonnalik bu. Nech pul so'rayapsiz bunga? 11,5 ming jecha kami bor. Qancha puli bor sizning? Ko'radi, gapni so'raymiz. Variant ham qo'yib berasizmi? Yarim bersa, yarim variant bo'ladimi?
Ya 7000 ham bor da, masalan, variantga beryapti. Yili eskiligi uchun da endi buni. Agar yili yangiroq bo'lsa, cho'ziladi, variant uzoq bo'lsa. Ha, endi masalan 1 yilga yo 5 yil 5 oyga variant bo'ldi bo'lsa, yo 2 oyga variant bo'lsa, unga cho'zilmaydi, atak 5 oy 1 yil bo'ldi bo'lsa, qo'shimcha bo'ladi, buni hamma biladi. Chunki variant nimasi shu o'zi. 3 oy 4 oygacha da, eng uzog'i. 3 oy 4 oygacha kelishilaveradi. Qancha pul bersa? 6000 7000 bersa kelishaveramizmi? Kelishilaveradi. Telefon nomer 91lik 283 59 67 aloqaga chiqishaveradi. Xo'p, bozoringizmi aka? Sog' bo'ling. Tenti bormi o'zi buni? Tenti yo'q. 2006-yil Hyundai Porter avtomobili, tepada refrigerator bor. Ishlaydi. Kraskasi? Kraska yo'q. Radnoy kraskadan. 660 ming yurgan ekan. Ha, oldi bu yerda bor. Kalta kelganmi? Kalta bo'lmagan. Shilingan, ha? Xo'p, roldirga yuk qildigan joy bor, o'rtada bari bor. 26 tarixmi bor? Kanditsioner bor endi. Chunki hali men ham bilan ishlaydi. Oldi kamera bor, orqasi ham bor. Orqa, oldi kamera bor. Bu nima bu? Sensormi? Orqa nazorat yurganingizda ishlaydi, ha? Elektropaketlar. Orqasida joy bor. Refrigerator ishlayapti. Balonlar rabochiy ekan aka. Bu 80 talimi bu? 80 talik metan baloni bor. 1 tonnalik bo'lgan o'rtoqlar. Hyundai Porter avtomobilim 1 tonnaligi. Hali dendik mana bor, ishlaydi deyapti. Ya'ni ishlaydi ekan. Bortun uzunligi hammasiniki bir xil, ya'ni 1 tonna. Q85. Nechta so'rayapsiz aka bunga? 6 ga 10 ming so'rayapsiz. Kam bor? Necha bal atrofidan chiqsin aka? Bozor qilganmi buni? Yo, endi birinchi qishimi? Endi birinchi. Hali bozor qilgan yo'q. 1.9 lar atrofida yurib ketadimi mashina? Yuradi 9 lar atrofida. Yana plus-minusini kelishib olasiz o'zlaring. Variant qilib bera olasizmi? Variantga yo'q. Mashinaga javob berasizmi? Zo'r, rasvot qilmaydi. Oladi, faqat minadi. Dokumentida muammo yo'q. Dokumentda muammo yo'q. Bitta oldi balonda sal nima qilsa, o'shanda dalchi yuraveradi. Telefon nomeringiz? 97lik 208 7300 ga aloqaga chiqishaveradi. Barterga bormi? Bor. Barter ham bor ekan. Bir 2000 7000 qolsa variant qilib berasizmi 2 oyga? 2 oy choyga bo'laveradi, bo'laveradi. Demak 9 lar kelsangiz, qolgan kelishib olasiz. Qayerdagi hozir mashina? Qo'shtepa. Farg'onada bitami dokument? Xo'p, bozoringizni bersin. Generali bo'laveradi, ha? Xo'p. 2011-yil Kia Bongo avtomobilini dubel kabinalisi. Kraska toza aka bunda. O'ziniki radnoy kraskalar, dubel kabina. 281 ming yurgan elektr paketlar. Polilar tashlangan, chexol o'ziniki radnoy, o'rtada bari bor. Kanditsioner pechkasi bor. Sidinda bakoy qizidi ekan, ha? Magnitofonlar bor. Qana motor? 26 talik, ha? 26 talik motorda. Dubel kabinalisidan so'raganlar uchun. Mana orqa holatlari, orqasi ham kengina, bu yerga ham polislar tashlangan. Metani bor ekan, ha? Metani bor, 26 talik motorga metani qo'yilgan. Ramalar butun aka, mosdan ovoz chiqmaydi ortiqcha, shuni yo'q. Motorda ovoz bor xolos. Motorda ovoz bor xolos. Nechta pul so'rayapsiz aka bunga? Aka 12 ming so'raydi. 12 ming kami bor. Necha pul atrofda chiqsin aka? Necha pul puli bor chiqsin? 11 ga yaqin chiqishaveradi. Demak 10 yarim tepasida bitaver ekan ish, xudo xolasa. 10 yarim tepasida bitaversa variant qilib berasizmi? Mashina bo'lsa ustiga. Kelishaveramiz mashinaga.
Kelishilaradi. Qolganini qo'shib beriladi. Telefon nomeringiz 99 99lik 922 27 17 ga aloqaga chiqib so'radi. Ayb yo'q. Bog'dod mashinasi generalni bo'laveradi. O'zlaring nomlaringlar, to'g'rimi? ...2006 yıl Hyundai Porter avtomobili tepada refrijeratori boridan. Metallari bor. Metan propan aka. Metan propan. Motor Starex mi? Starex motor. Ha, Starex motor. Zavodskoy. Starex motor metan bilan chiqadi. Ha, ko'ramiz. 397 ming yurgan. Baku qizida konditsioner tepa xalidani bilan ishlaydi barabar, ha? Kojinni, rol direktorga qilgan joy bor, orqasida joy bor, bari bor. Elektro paketler. Balonlar yangi. Yangi qo'yasiz balon? Yangi. Metani bor. Ha, qo'shimcha qo'yilgan, ha? Xaladenning ikkita zapaska balon bor mana. Komplekt. Komplekt tayyor. Lekin propanni ko'rmadim aka. Ha, o'rtada propan, ha? Propanni o'rtada. Kraska qanaqa bunda? Kraska yo'q. Yo'q, ha, kraska kalta yemaganmi? Yo'q, kalta yemaydi. Yopiqmikan? Nechta pul so'rayapsiz bunga? 10 ming so'rayapsiz. 10 ming kami bor. 6 ga 10 ming so'rayapsiz. 9 tepasiga gaplashaveramiz. 9 tepasi yuraveradi, ha? Variant berasizmi? İki oyga? İki oyga variant yok mu? Tokuzga bitti mi? Tokuzga bitti oradı. Kelişes pagan yine. Bilisimizin de telefonda. Ya üstüde, maşinler üstüde. Yani körülgen halatı da kelişli oradı. Telefon numarınız? 90. 90'lik? 357. 357. 25. 25. 54. 54'ye alakaya çıkardı. Generalde duruyoruz. 60 gün. Hemen yok bulu oradı. Hop. Bozarız birisi herkes sağ olayım. Kami bor, lekin kelishtirib berasan, xudo xolasa. Xo'p. 9 tepasi gaplashamiz. Xo'p. 2010-yil Hyundai Porter avtomobili tepada refrijeratorlari bor, metani bor. Balon holatlari. Qancha? 80 tali. Ha, 2 ta 80 tali. Shu mashinani aytib turdingizmi? 2 ta 80 tali metan baloni bor. Zapaskalar bor. Zapaskalar yangi. Yangi ekan, haqiqatda. Nimaga qo'ymagansiz aka? O'z balon yaxshi ekanda. Ha, balon yaxshi. Koreyadan kelgan holatcha minmagan-da. Ha, Koreyadan kelgancha turibdi bu. Koreyada o'zim ishlaganman, naqa jo'natganman. Qachon jo'natgansiz endi, sir bo'lmasa aka? 1 yil bo'ldi. 1 yil bo'ldi. Yili necha deysiz buni? 2010. 2010. Necha pulga tushdi aka? Jichcha ma'lumot bering. Mana siz o'shadan jo'natdingiz. Nima deydi? Nima deydi? Rastamashka. Ha, o'tgan yili bo'lgan, ha? Rastamashka bo'lgan, unaqa ko'p emas edi. 340 ming to'laganmiz. Hammasi bo'ldi. 340 ming? Endi necha pul bo'ladi u? So'mga 340 ming. 340 mingga kirib kelganmi shuni? Ag'dan sotib oldi. Ha, ag'dan sotib olib, uyga kirasan, tashqari va kirib kelgan. Ha, ha, ha. Rastamoskaga 340 ming to'langan. Yep, foyli. O'zbekistonga kirishga o'rtoqlar eshitdilaring? Ya, o'sha paytda edi. Men o'sha paytda demoqchiman-da. Men ham hozir degan yo'q. Hozir hayotda kirishmaydi. Yangi narxga. Xo'p, holatini ko'ryapsizlar. Mashina turgan mashina. Shu Koreyadan kelgan 250 ming shod yurib kelgan. Komissionerlar bor, sidina bakoylar qiziydi. Pechkasi bor. Bundan tashqari orqasida joy bor. Fojinni rolga qildigan joyi bor, elektr paketlar. Tashlandi mashinasimi aka? Nechta pul so'rayapsiz? 11 ming. 11 ming tushib berasiz. O'zlaringa dehqonchilik. Xo'p, nech pul bor chiqsan aka? Naqd puli bor. Naqd puliga beramiz. Qanchaga? 10 tepasida beramiz. 10 tepasida yuradi mashina, xudo xolasa. Yili 10 desin. Ha, 2010 ga. O'zini propegi. O'shadan kelgan, Koreyadan kelgancha turibdi mashina. Ishlatilmagan. Yo'q, ishlatilgan. Uyga masalan yugurayotimga mindim. O'zingizga mingansiz, ha? Uyga yugurayotimga. Xo'p. Unda atrofida bitta o'ramiz biz bu. Separator. Varianti bormi? Varianti yo'q, naqd. 1-2 oyga, 3 oyga. O'zimiz atrofdan bo'lsa beramiz. Kelishaveradi, ha, tashlaq. Mana Farg'ona atrofidan bo'lsa beraverasiz. Tepasidan bo'lsa beramiz, uzoqroqqa kerak. Ha, uzoqroqqa bo'lmaydi. Telefon nomeringiz?
99'lik. 638. 33. 40. 40'a alakaya çıkıyordu. Kemi yok. Kariyede işleyen maşını. Ya kariyede işleyen selamet tutuyoruz. Anzonlu oy bekimge. Hop. Anzonlu oy bekimge. Farhanalik. Doktor hekimge. Hemen geliyor Umar hekimge. Selamet yaptı hekimiz. Yeşilen ortalar. Uşağı da işleyip dururken. Kariyede işleyip dururken ekeleri borarken. Namangan'da, Anjon'da. Namangan'da Umar akam, Oybek akam, Anjonlik. Anjonlik Umar aka, Oybek. Oybek akalarga salom aytayap. Ya'ni Farg'onadan salom. Hammaga omad aka. Vo, sabr deyapti. Hammayli, mayli. Xo'p. ...2010 yil Hyundai Porter avtomobili dubel kabinalisi TNT'lisi motori. Starex motor qo'yilgan 6 porshinli metani bor, ha? Propan yo'q. Metan propan bor. 386 ming yurgan. Sedina qizidi, bakvoy qizidi. Kondisioner pechkasi bor orqasida. Orqada ham bemalol ketsangiz bo'ladi, oldida ham. O'rtada bari bor. Starex motor 6 porshinli qo'yilgan. Rodroga kelib qolgandan joyda 4 ta aynakni ko'tarib tushirdi xon. Xullas, hamma yo'g'i bor. Orqalarini chiroyli chexollar qoplab, nilnomlar yangi qilib qo'yibsiz aka. Olgan odam mazaq minsin degan niyatda. Tentlari bor. Xo'p, ichkarilari. Propan banu bo'ldi endi. Eşikler ya, yumuşak ya ne hala? Şilingen. Kelte bu gem? Yok, kelte yavaş da şilingen. Udar bu mu gem makine ge? Halat, şu halat da 2 bin? 10. 10. Neç pul soru yazmıyor? 10 yarım. 10 yarım bin kem var? Neç pul pulu var çıksın eken? Nah pulu var? 9 tepesi yürüyen makine? 9 tepesi yürüyen, bak o da halası. Variant verirlersin? Az maske verirsin, böyle 2 bin, 3 bin, 7 bin olsa. Böyle 2 bin yok. Dikkat edin ya. Kopu bilen. Hop, telefon numarız? 90'lik. 995. 12. 54. 54'e alakaya geç korusulu ortalar. Dubel kabinalisinden, hem de tenti bariden. Bordun üzülü 220 ortalar. Benim ala adamı koşup, yükünü yapıp ki seyiz bulardı yani. İş seyiz bulardı hazır. Hazır, ucu sezonda bulur ki. Adamı ne yapardı, yükünü yapıp ki durardı. Hop. 2012 yıl Hyundai Porter avtomobili 194 ming yurgan. Konditsionerlari bor, iki tarafı da eşigi bor, kraskasi toza, kalta kiymagan, regulyatorga qilsangiz ham bo'ladi, minus ya'ni sovutadi ham. Minus 40 gacha sovutadi ekan, xolodilnik marazilka ekan. Konditsionerlari bor, pechkasi, magnitofonlari bor, orqasida joy yo'q, ya'ni uzunidan. Ayb yo'q, mashinani umuman. Rasxod qanaqa bunda? Rasxod 7 ta 8 ta. 7 ta 8 ta. Bilan 90 ta. Xolodilnikni ishlatsa 10 ta bitaradi. Xolodilnikka qo'shinglar. Zaburi 10 sm'dan ortiq furanikidan ham qoladi. Bitta sovutib qo'ysa 1 sutka ishlaydi. 1 sutka ishlaydi, bitta sovutib qo'ysa. Furanikidan ham qalin dedingizmi? Furanikidan ham qalinmi? Furanikidan ham qalin. Kichik qo'shgan sekla eniga bu, ha? Narigiga qarang. Qarang, mana bular tekkizu deyman, bu sizniki sal 10 sm. Marazilka. Minus 40 gacha o'zgarchi. Minus 40 gacha? Ularniki shimitlardagi 7 bo'ladi. O'zbekistonda Turkiyada ishlab chiqarilyapti, 5 bo'ladi. Ularniki 9 rezinka. Ramalar butun. Musi yaxshi, ha? 30 bu generalni bo'laveradimi? O'tkizib olaveradi, bemalol aka. Hamma yo'q bo'laveradi, hamma dokument. Rasxod yo'q. Nechta pul so'rayapsiz buni? 14,5 ming kami bor, bozor qildimi? So'rashyapti. Nechta pul qilishdi?
Kurtken sefer kılışken. Ne için bir atrafta çıksın? Yaklaşık olan, tek şey olan, çıkarsın. Bir 12 atrafta çıksın mı? Yok. Tepesi de mi? 13 tepesi de. 13 tepesi de yürüyordu ama şimdi nasıl olursa. Telefon numarız? 93'lik 370 59 69 91'lik yana nömeriniz var? 90'lik yazı, seninki de yazı. Gelenekçi o kebunu? 90'lik? 537 16-34 16-34 galiba işte orada 90'lik kodu bilen ha? Hop 190 torun yürgen eken? Bozordayın ya arzan başına başarısı geliyor. Az kuramız eken de? Uzbekistan'da. Uzbekistan'da diyorsun ha? Arzan başına başarısı geliyor. Hop başladığımız 2005 yıl Hyundai Porter avtomobili. Bu ne kadar kendi koyulgen sebep? Maşetteki udar bo'lgan, avariya bo'lgan. Ha. Manetni o'zi kesib almashtirish kerak bo'lganda, jag'ajini qo'ying. Almashtirmasdan remont qilib o'xshatib berganmiz. Ha, rezinka mundan qoplab qo'yilgan, ha? Ha. Kesib yurmaydi, nima? Ichkariga o'tmagan mahar kaltak? Boshqa joyda yo'q-a kaltak. Nimalarga o'tmagan? O'tmagan, ha? Xaladenda ishlaydim? Ishlaydim. Xaladenda ishlaydim. Xaladenda ishlaydim. Ham yo'q ishlaydi. Oldida kraska bor, orqa radnoy. Oldida bor, orqa radnoy, ha? Qancha yurgan bu? Umidlar ham kraska shegil, ha? 320 ming, ha, oldida kraska bor. Ha, 320 ming yurgan. 26 talikmi bu? Ha, 26 talikka gaz qo'yilgan. 26 talikka gaz qo'yilgan. Xo'p, bir tanishtiring. Yaxshi ishlayapti. Metani bor. 318 ming yurgan orqasida joy bor, o'rtada bari bor, roldira kelib qolgan joyi. Lindon Pollik 26 talik, qani sen ishlaydi? Qani sen ishlaydi? Hali deni ishlaydi. Hali deniklari ham ishlaydi ekan. Ey, bu yo'q mashinani hozircha. Yo'q. Turgan, ishlab turgan mashina. Ha, o'zingiz ishlatib yuribsiz hozir. Hamma butun aka. Pardoz bermadi endi. Pardoz berilmagan. Bu eski bortimi bu o'zini? Yo'q, bu boshqa narsa bu. Joyda yuklab kelgan ichida qolib ketib qo'ysa, yo'q. Ha, bu boshqa narsani aytingiz. Bu boshqa mashinaga tegishli bo'lgan bort. Ha, bo'ldi, bo'ldi, shunday bas. Tepada hali dedik. İkkita chiroq yonadi. Yonadi. Minusovoy hali dedingiz, yani minus bo'lib chiqadi. Minusovoy, ha? İkkita zapaska bor, uni joyida turibdi ekan. Mosdan ovoz chiqmaydi aka? Yo'q. Mosdan ovoz chiqmaydi ekan. Mos korobka, motor ham yo'q zo'r ag'arga javob. Bitta zapravka bilan 250 yuradi. Shaharda 250. Ha. 300 dan ham o'tyapti. Xo'p, nech pul so'rayapsiz qani? 9 mingdan chetga o'tib beraman. Qancha endi? 8.5 mi? 8.8 qilib. 808, 9.5 da atrofida chiqib ko'rsin, kelishib olasiz aka. Bir 200 dollar, 100 dollar balkim berib olishingiz mumkin, balkim boshqa narsa bo'lishi mumkin. Avtomat bo'ladi. O'zim borib hujjatini qilib beraman. Ha. Jizzax nomeri o'zi. O'tkizib berasiz, ustida pul sanaydi. Bo'laveradi. Jichib ketmay qolsa ham bo'laveradi. Jichib ketsak ham gaplashaveramiz. Qancha endi masalan, bir 6000 pul bersa ham ustiga kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Kelishaveradi. Agar ustidan xatni beradida, nomiga avtomat qilib beraman. Xo'p. Haydab yuraveradi. O'tkizib olaman desam muammo bo'lmaydi-a? Nima yo'q, o'zim borib o'tkizib beraman. Xo'p, telefon nomeringiz? 90'lik 230 00025 ga aloqaga chaqirsangiz o'rtoqlar. Mana arzonroq deganlar, mana arzonroqlar. Farg'ona mashina bozoridan o'rtoqlar.